Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, Real Estate Murod 9.0 bora o'tganlar. Hozir bizning bitta yangi obyektimizda 3 sotixli hovli, Olmazor tumani, Chig'atoy masjiddan shunday 150 metr o'tganda 2-chi Chimboy ko'chasida joylashgan. Kirurishidan boshlab hozir men sizlarga bitta video obzorimizni qilib beraman. Kirurish vhodnoy eshigimizni ko'rayotganingizdek bemalol 3ta mashina mana shu hovliga joylashtirishgan joyi egalari. Keyin ko'rayotganingizdek bu yerda yozda o'tiradigan joylari qilib qo'yilgan va kirishimiz bilan shundoq chap qo'limizda qishki oshxonamizni joylashgan. Keyin o'rtada mana bunaqa fontanlar qilib qo'yilgan va binoimizning ko'rinishi ko'rayotganingizdek juda chiroyli. Необычный. Bunaqasi bizani reklamamizda menimcha endi birinchi marta bunaqa uy syomka qilyapmiz. Hovlimizni bu yondan ko'rinishi. Keyin va albatta o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Fasad qanaqa chiqqan? Fasadning sistemasi yarashganmi yo'q qanaqa chiqqan? Birdan 10 gacha mana shu kommentariyada yozib qoldiringlar. Men sizlarga endi shunda kirganimizda chap qo'limizda oshxonamizni ko'rsatib o'taman. Oshxonamizni bu yerda ham ovqat tayyorlab, bu yerda ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan. Bu yerda mana televizorlar qo'yilgan, televizor ko'rib o'tiriladigan joylari bilan bu hovlimizda hamma mebel texnikalar ketadi, bo'sh sotiladi, hamma narsani olib chiqib ketishadi. Bu oshxonamizni mana ko'rayotganingizdek bemalol o'sha sharoitda ovqatlanib, o'tiradigan joy hisoblanadi. Endi hozir sizlarga uyimizni, ya'ni mana shu uyimizni panoramkasini ko'rsatib tanishtirib o'taman. Binoimizdagi kirurishimizda bu kak bitta katta hol va oshxona studiyni bo'g'otdi. Bu ikkinchi oshxona, misol uchun ertaga sovuq paytda shunda hovliga chiqmasdan mana shu uyni o'zida mana oshxonasi va bitta katta hovli bilan bo'ldi. Kak studiyni keyin birinchi qavatimiz uchun bu yerda bitta spalni joylashgan. Yoki kimgadir agar zal kerak bo'lsa, buni bemalol zal qilib olsangiz bo'ladi bu xonani. Keyin bu yerda yo'ligimizda razdelni sanuzelimizda joylashgan. Va bu yerda o'zini vanna jakuzilari qo'yilgan. Keyin bu yerda orqa hovlimiz, bo'lsa kotelni joylashgan. Orqa hovlimizni hobotga quyosh tushadi, havo aylanadi, bemalol proveritrich qisib bo'ladi. Hozir endi men sizlarga ikkinchi qavatimizni ko'rsatib o'taman planirovkasini. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan bitta katta zal. Agar birinchi qavatimizda zal qilinsa, buni bitta katta spalni qilib olsangiz bo'ladi. Zalimizda bemalol ikkita zonaga bo'ladigan sharoit bor. Stol-stullarimiz mana shu surilsa, bu yo tarafida ko'rayotganingizdek mana shu joyga divanni zonani qilib olsa bo'ladi. Keyingi xonamiz bu roditelskaya spalniya. Oynalar orqa hovlimizga qaragan. Va bu spalniyamizni o'zini ichida sanuzel bilan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yana bitta katta spalniya. Ikkinchi qavatimizda 3ta xona bo'ldi. 3ta xonadan bittasi zal, ikkitasi spalni bo'ldi. Agar birinchi qavatda zal qo'yilsa, ikkinchi qavatimizda 3ta spalni bo'ldi. Reklama qilib berdik bu obyektda. Telefon nomerlarini mana shu yerda yozib qo'yamiz. Chig'atoy
Masjiddan shunda 150 metr o'tgandan keyin mahallada ikkinchi chimboyda joylashgan 3 sotixli hovli. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod, mana shunaqa bitta foydali reklama asosida kompaktning hovli sotuvda.